mayli bu programmasini ichidagi скрытый funksiyalari menyuga kiramiz menyuga настройка и uh, birinchisi sistema polni sistemani telefonni ulash ekranni ovozlarni to'g'irlash приложения lar bu yerda avto, avtor avto ato arplaydyani telefonni ulakangiz o'zini н ulash uchun и uchinchisi avtomobil mana shu yerda mana klimat качество воздуха ya'ni bu sizni klimat kontrolingiz ishlayotgan paytda konditsioner ishlayotgan paytda mana защита запотевание ек ya'ni yoqib qo'ysangiz anaydi parlanishida mana bu knopkani bosganingizda сразу aaydi parlanishini to'xtatadi bu ikkinchisi комфорт удобство mana shu yerda mana громкость zumeri mana shu tiq tiq deyaptiyu mana shu ovoz mana ko'ryapsizlarmi mana titillashi zaryadka nima yonib qolishi remеn taqmasligigiz наклон зеркал при заднм ход mana shu narsa mana man включить пассажир qilib qo'yman ya'ni пассажирr yonimdagi odamni u aynak boru orqaga urganda mana qaranglar ko'rdinglarmi e'tibor qilingl mana aynak pasaydi mana shu narsa mana shu funksiyada bo'ladi oldiga urganda yana aynak tekizlanadi ko'rdilarmi mana mana shu funksiya misol uchun voditelni qo'yib qo'ysangiz mana bu yoningizdagiga aynak pasayadi agar orqa oldiga ikkovini qo'yib qo'ysangiz ikkov orqaga urgan paytizda ikkov aynagi ham orqaga pasayadi mana shu funksiya naklon zerkal keyingi funksiyasi световой прибор komfort об soni mana дистанционный складывание зеркал ya'ni buni yoqib qo'ysangiz kalitni ikki sekund bosib turgan mana дистанционный kalitni ikki sekund bosib turgan paytingizda <coughs> mana bu funksiya ishlab ketadi mana mana aynaklar yig'ishtirilishi ko'rasizlami mana bu kalitni o'sha nima n включено manda yoqib qo'yilgan kalitni bosganda nima qilinadi yana комфорт удобство kiramiz индивидуальный настройка ител bu o'zingizni shaxsi datchik дж ya'ni mana bu ekranni orqasida yomg'ir datchigi bor ya'ni manabu nimani qo'yganingizda yomg'ir yog'iga qarab turib turib o'zi nima qilaveradi tezroq yog'sa aynayyortadi sekinroq ochsa nima qilaveradi sistema лечеи bu endi tepaga chiqayotgan paytingizda gazni bosganda sal sekinroq bosiladi gaz bu komfort udobstvasi. bundan keyin yana световой priborlar bor nimani to'g'lashi, elektr blokirovka zamkov дверей kimga qolganlari qiziq bo'lsa komentariyaga yozib qoldirglar sizlarga inshaalloh buni ham video qilib chiqaramiz rahmat